بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد محيي النفوس، صلاة تسعدنا في جميع الحالات والأوقات والمجالس والدروس، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت بقدرتك يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İkinci hadis biraz uzun ra hadis. Buna namını hadisi Cibril deyiladi. Cebrail aleyhisselam hadisleri deyip namlanadı muhaddisler tilida. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu aydan qal. بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد صلى الله عليه وسلم أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال فأخبرني عن أمارتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال لي يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل اتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم. Bu hadis niyam avvalgi hadisga o'xshab sahobalardan Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Bu rivoyat Imom Muslimning rivoyatlari. Imom Buxoriy rahimahulloh bu hadisni Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan. Ba'zi joylarda ixtilofli, ya'ni lafzlarida biroz o'zgarishlik bor taraflari bor Buxoriy bilan Muslimning rivoyatlarida. Ammo bizga mana shu aynan Imom Muslimni Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan rivoyati bizga eng muhim bo'lganligi uchun ham musannif muallif rahimahulloh Imom Navoiy aynan o'sha matnni tanladilar. Demak, Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu aytadi: Biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida bir kuni o'tirgan edik. Shunda bir kishi bizga ko'rindi. Egnida oppoq kiyim, sochi tim qora, safar asari ustida ko'rinmasdi. Bizdan ham uni hech kim tanimasdi. Hattoki u Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib o'tirdi. Tizzasini u zot alayhisalomning tizzalariga suyantirdi va kaftini u zot alayhisalomning sonlariga qo'ydi. Ikki kaftini. Va aytdiki: "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, menga islom haqida xabar bering." U zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Islom Allohdan o'zga iloh yo'q deb va Muhammad sallallohu alayhi vasallam Allohning rasuli deb guvohlik bermoqliging, namozni barpo qilmoqliging, zakotni bermoqliging, Ramazon ro'zasini tutmoqliging, qodir bo'lsang agar baytni haj qilmoqliging" dedilar. U: "Rost aytding" dedi. Biz undan taajjubga tushdik. O'zi so'raydi, o'zi tasdiqlaydi. Yana dedi: "Menga iymon haqida xabar bering." U zot alayhisalom aytdilar: "Allohga, farishtalariga,
kitoblariga, payg'ambarlariga, oxirat kuniga iymon keltirmoqing va yana qadarni xayri ham, sharri, yaxshiligi ham, yomonligi ham iymon keltirmoqing dedilar. U rost aytding dedi. Yana menga ehson haqida xabar bering dedi. Uzot alayhisalom Allohni ko'rib turganingdek ibodat qilmog'ingdir dedilar. Garchi sen uni ko'rmasang-da, u zot seni ko'rib turadir. U dedi: Qiyomat haqida xabar bering dedi. Uzot alayhisalom so'ralguvchi bu haqda so'rovchidan bilimdonroq emas dedilar. U dedi: Menga uning alomatlari haqida xabar bering dedi. Uzot alayhisalotu vasallam dedilar: Ko'ri o'z xo'jayinini tug'ganda yalang'oyoq, och, kambag'al qo'y cho'ponlarini bino qurishda kim o'zarga oshlarini ko'rganingda dedilar. So'ng ketdi. Biroz muddat o'tdi. So'ng Uzot alayhisolatu vasallam menga dedilar: "Ey Umar, so'rovchi kimligini bilasanmi?" Men Alloh va Rasuli biluvchiroq dedim. Uzot alayhisolam dedilar: "U Jabroildir. Sizlarga diningizni ta'lim bergani keldi" dedilar. Demak, mana shu uzun hadisda hadisi Jibril deyilgan joyda ulamolar bu hadisni tamomila islomni mukammal tarzda hamma taraflarini o'z ichiga olib, qisqa va lo'nda shaklda, lekin juda ma'nolari chuqur bo'lgan holatda jamlangan hadis deyishadi. Avvalo ulamolar bu boradagi hadislarni juda ham ko'p uzoq-uzoq sharhlab aytishadi. Jabroil alayhissalotu vasallamni kelishlarini o'zidan juda ko'p odoblarini olishadi. Jabroil alayhissalotu vasallam oppoq kiyimda, tim qora sochda, ustlarida safar alomati ko'rinmagan holatda keldilar va sahobalardan hech kim u kishini tanimasdi. Qandoq Madinada cho'lni o'rtasida o'tirishganda tabiiyki begona shaxs kelsa, u uzoq-uzoq o'lkalardan keladi. Eng kamida qo'shni qishloqdan kelganda ham bir necha kun yo'l bosib o'tish kerak. Bo'lmasam haftalar, balkim oylar yurib kelish kerak. Tabiiyki uni egnida safar alomati bo'ladi. Uzoqdan kelayotganligi, chang-chung egni, kir, juldur, hokazo bir holatda bo'ladi. O'zi ham ozigan, to'zigan holatda, sochlari to'zib ketgan, chang bo'lib ketgan, har xil holatda, xullas, demak, o'sha 1400 yil avvalgi holatni, cho'lni o'rtasini tasavvur ko'ringlar. Ana shu narsa yo'q, shundan sahobalar taajjubga tushdi. Bir-birlariga qarab ko'z suzishdi. Kim san tanisanmi buni deb. Hammasi yelka qisib, yo'q, tanimayman deb chiqqandan keyin Hazrati Umar roziyallohu anhu bizdan uni hech kim tanimasdi dedilar. Hech qaysi sahobiy uni tanimagan. Shundan taajjubga tushgan va mana shundan ulamolar hukm olib aytishadiki, ahli ilmning huzuriga kelinganda Jabroil alayhisalomdan odob o'rganib kelishlik kerak. Kiyimlarini toza qilgan holatda, pokiza qilgan holatda, o'ziga qarab, tarab sochlarini, turmaklab va hokazo bir holatda, chiroyli go'zal holatda ahli ilmning huzuriga kelishlik mana shu hadisdan olinadi deb ulamolar aytishadi. Buni Jabroil alayhisolatu vasallam bizga mana shunday qilib dinimizni ta'lim berganligini, demak, shundan tushunishimiz kerak. Mana shu dindan ekanligini tushuninglik. Buni Jabroil alayhisalom bizga Allohning huzuridan kelib o'rgatganliklarini, bu narsani anglagan holatda, ibodatni niyat qilgan holatda kelinsa, shu ish uchun ham albatta ajr savob olinadi. Keyingisi kelib u Payg'ambar alayhisolatu vasallamni tizzalariga cho'kka tushib o'tirib, o'zini tizzasini mana shundoq suyantirdi. Shu darajada yaqin qo'ydi. O'rtada masofa qolmadi. Va o'zini qo'lini Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sonlariga qo'ydi, ikkala kaftini. Bu nimani darak beradi? Bu so'raluvchidan hozir muhim narsalarni so'ralishligi, ahamiyati katta narsalarni, shunga o'ta diqqat bo'lishligini, e'tiborini jamlashligini, fikrlarini chalg'itmasligini talab qiladigan holat. Ana endi islom haqida xabar bering deb aytdi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam avvalo shahodat keltirishni aytdilar. Allohdan o'zga iloh yo'q deb guvohlik berish, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zotni rasuli, elchisi ekanliklariga guvohlik berish
namozni barpo qilish. E'tibor beringlar, Qur'onda ham, hadislarda ham namozni zikr qilingan paytda uni barpo qilinglar degan so'z ishlatiladi. Aqimus solata degan so'z ishlatiladi. Sollu deyilmaydi, namoz o'qib qo'ying deyilmaydi. Nima farqi bor deyilsa, namozni barpo qilish go'yoki bu uni bir bino tarzida uni bino qilish, qurish ma'nosida tushuniladi. Demak, bino qurgan odam avvalo fundamentini ham avval o'zi yer tanlash kerak. Uy soladigan, imorat soladigan yer oldin ixtiyor qilish kerak, tanlash kerak. Undan keyin unga fundament, poydevorini mustahkam qilib qurish kerak. Undan keyin unga ana g'ishtini terib, tomigacha olib chiqadi, tomini yopadi, eshik derazalarini ochadi, uyini undan keyin suvoq qiladi, zeb ziynatlarini va hokazo kabi holatlarini quradi. Namoz ham xuddi shunga o'xshash. Avvalo unga pok joy topish kerak. Undan keyin uni fundamenti niyat hisoblanadi. Niyatni mustahkam qilish kerak. Nima namoz o'qiyapti? Nima uchun? Kim uchun o'qiyapti? Va hokazo kabi holatlarini, buni ixlos deyiladi buni. Tasavvuf ilmida buni niyatni ixlos deyiladi. Ana shu ixlos har bir amalni poydevori, fundamenti hisoblanadi. Fundamenti yo'q imorat uzoqqa bormaydi, tez qulaydi. Xuddi shuningdek, ixlosi bo'lmagan amal ham qiyomatgacha yetib bormaydi. Egasiga undan naf tegmaydi. Demak, ana o'sha imoratni mukammal qurgani kabi namozni ham mukammal barpo qilishlikka intilishi, harakat qilishi lozim bo'ladi. Imom Abu Yusuf rahimahulloh o'zlarini shogirdlari bilan zuhd va taqvo haqida suhbat qilayotgan bir yosh yigitni imtihon qilganini eshitib qolishadi. Borib bir imtihon qilaylik, u qanaqa odam ekan? Eshitsa bo'ladimi, eshitsa bo'lmaydimi? Agar eshitib bo'lmaydigan fitnachi odam bo'ladigan bo'lsa, odamlarni undan qaytarishimiz kerak degan tushuncha bilan shogirdlarni yig'ib boradilar. Va u kishi o'ta katta faqih zot bo'lganliklari uchun, Imom Abu Hanifa Imom Azamni eng katta shogirdlaridan birlari bo'lganliklari uchun darun namoz haqida so'raydilar. Namoz haqida xabar ber dedilar. Uning odoblari haqida so'rayapsizmi yoki kayfiyati haqida so'rayapsizmi deb javob beradi. Ajabo, undan bitta savol so'ragandik, uni ikkita qildi-ku dedi. So'ng xotamga aytdi: "Odoblari haqida xabar ber." Xotam dedi: "Uning odoblari buyruqni ado etish, o'lchov bilan yurish, niyat bilan kirish, ta'zim ila takbir aytish, dona-dona qiroat qilish, xushu va ruku qilish, huzu bilan sajda qilish, ixlos bilan tashahhud o'qish, rahmat ila salom berish" deya javob qildi. Qozi Imom Abu Yusuf yana so'radi: "Uning kayfiyatlari haqida endi xabar berdi." Xotam javob berdi: "Ka'bani ikki qosh o'rtasida tarozini, ya'niki qiyomat kunidagi gunoh va savoblar tortiladigan tarozini ikki ko'z qarshisida, sirotni ikki qadam ostida, jannatni o'ng tarafda, do'zaxni so'l tarafda, o'lim farishtasini ortda kutib turibdi deb o'ylash. Bu namoz undan qabul qilinadimi yoki rad etiladimi bilmaslik." Shunda Imom Abu Yusuf: "Qanchadan buyon shunaqa namoz o'qiysan?" dedi. "U 20 yildan beri," dedi. Shunda Imom Abu Yusuf hamrohlariga yuzlandida: "Yuringlar, o'tgan 50 yillik namozimizni qazosini o'qiymiz. Bu Xotim al-Asom bizdan ham o'tib ketgan ekan" degan e'tirof bu. Buyuk e'tirof. Demak, namozni mana barpo qilish nima ekanligini biz shu kabi salaf ulamolarimizdan, salaf imomlarimizdan o'rganishimiz lozim hisoblanadi. Undan keyin zakot berish, Ramazon ro'zasini tutish, hajni, baytni haj qilish, mana shular islom deyildi. Bular islomning arkonlari, eng muhim bo'laklari hisoblanadi. Islom deyilsa, darrov ko'z o'ngimizga eng birinchi keladigan narsa iymon, namoz, roza, zakot va haj kabi amallar keladi. Mana shular islomni, demak, namoyon qiladi. Shunda Jabroil alayhissalom: "To'g'ri, rost aytding," dedi. Sahobalar hammasi taajjubga tushdi. Bu o'zi bilmasdan kelib so'radimi yoki bilib turib so'rayotdimi? Bu qanaqa holat? Degan holatda taajjubga tushdi. Undan keyin iymon haqida xabar ber menga, dedi. U zot alayhissalotu vassalom Allohga, farishtalariga, kitoblariga, rasullariga, oxirat kuniga iymon keltirmoqing va yana qadarni yaxshisi ham yomoniga ham iymon keltirmoqing dedilar.
Demak, mana shu yerda iymon keltirishi lozim bo'lgan narsalarini bir nechtasini sanab o'tdilar. Bu Allohni o'zini borligiga va birligiga, farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga, undan keyin oxirat kuniga va qadarni yaxshi yomonligiga jumlatan iymon keltirish. Jumlatan degani umumiy tarzda. Iymon ikki xil bo'ladi. Qat'iy dalillar asosida ma'rifat hosil qilib inson ko'nglini xotirjam qilib iymon keltirish, bu ko'proq ulamolarga tegishli bu. Muqallid avom nasga nisbatan esa ijmoliy iymon deyiladi. Mana shu aytilgan narsalarga bitta yoppasiga qilib iymon keltirib qo'yadi. Uni tafsilotlari haqida surishtirmaydi. Aksariyatimizning iymoni mana shunday. Allohni borligini va birligini biz birorta bir dalil asosida bilmaymiz. Eshitganmiz, shunga ishonamiz, tamam. Qolgan ishlarda ham xuddi shunday. Buni ijmoliy iymon deyiladi. Avomun nasdan aynan mana shu narsa talab qilinadi. Uni tafsilotlari, nima daliling bor Allohni borligiga va birligiga degan narsalar avomga nisbatan ishlatilmaydi. Imom Farobi rahimahulloh o'rta asr ulamolaridan, faylasuflaridan hisoblanadi bu kishi, mutakallimlardan. Shu kishi bir joyda turib, bir maydonda Allohni borligini va birligini 1001 dalil bilan isbotlayman degan da'vo bilan bir maydonda bahs munozara qilib turgan ekan. Shunda yonidan bir kampir, keksa yoshlik ayol kishi o'tib qoptida, nima haqida gap ketayotganligini tushunib, Alloh haqida shuncha shubhalaring bormi degan ekan. Shunda shartta qo'lini ko'tarib Imom Farobiy, Allohumma imanan ka imani ajaiz deb duo qiladi. Allohim, shu kampirlarni iymonidek iymon menga bergin deb. Sani shunday yaratgan zot, yo'qdan bor zot qilgan zot, shuncha narsa bilan madad kuchlarini berib qo'ygan zot, u haqda shubhang bormi? Yana uni isbotlashlikka, borligiga va birligiga isbotlashlik uchun dalil talab qilsang. Oddiy mana yer sharini, yer kurrasini olaylik. Yer kurrasini bilganlar biladi, bilmaganlar bilmaydi. Uch xil tezligi bor. Bitta tezlik emas, uch xil tezlik bitta yer kurrasini o'zida. Biz faqat bitta tezlikda harakat qilishni bilamiz xolos. Yaratgan mashinamiz bo'ladimi, samolyotimiz bo'ladimi, raketamiz bo'ladimi, u ham faqat bir xil tezlikda yuradi xolos. Yer birinchi tezligi o'z o'qi atrofida aylanadi. Sekundiga taxminan 30 km. Yana shu harakatini o'zida quyosh atrofida aylanadi. Yilda bir marta aylanib chiqadi. Qarang, bu ikkita tezlik bo'ldi. Birinchi tezlik yer o'z o'qi atrofida aylanadi. Mana shu aylanish bilan birga yana jim turmaydi. O'zi yana aylanib turib yana aylanadi. Ikkinchi tezlik bu. Bu quyosh atrofidagi aylanish bo'ladi. Uchinchi tezligi bor. Uchinchi tezlikda hamma koinotdagi bor narsa jim turmaydi. Quyosh ham, yer ham, uni atrofidagi boshqa galaktikalar ham, yulduzlar ham harakat qiladi. Mana shu uchinchi tezlik. Birinchi tezlik o'z o'qi atrofida, ikkinchi tezlik quyosh o'qi atrofida aylanadi, uchinchi tezlik koinotdagi tezlik yurishadi. Bu sekundiga 230 km tezlikka to'g'ri keladi. Uch xil tezlik bilan yer harakat qiladi. Lekin yerini ustida turib biz buni sezmaymiz. Yerni ustida tog'lari bor, daryo, dengiz, okeanlari bor. Ustida qancha jonzot mahluqotlar bor, ichida bor. Birortasiga shu narsa ta'sir qilmaydi. Agar mana shu ko'rsatilgan tezliklardan biroz ortda qolsa yoki biroz tezlashib ketib qolsa, hayot barbod bo'ladi. Bu faqat yerni tezligi haqida gapiryapmiz xolos, qolgan narsalarni qo'yavering endi. Mana shu narsa qanaq qilib o'z-o'zidan paydo bo'lib qolishi mumkin. Yaratuvchisiz, bu ishlarni tadbir qiluvchisiz qanaq qilib u paydo bo'lib mana shu tartib nizomga tushib olishi mumkin. O'zini o'zi qandoq qilib shu tartibga solib qo'yishi mumkin. Men mana shunaqa uchta tezlikda, birinchisida undoq, ikkinchisida bundoq, uchinchisida mana shundoq qilib yurishim kerak degan narsani qandoq qilib o'ziga singdira oladi u? Agar uni yaratib, har soniyada uning holidan xabar olib turuvchi xoliqi bo'lmasa. Alloh taolo osmonlar va yerni ushlab turuvchisi Qayyum zot ekanligi haqida oyat hadislar to'lib yotibdi. Uni ustiga
birorta bir joyda na bir g'ildiragini ko'ramiz, na yo'lini, na relsini, na boshqasini. Uni tutturgan biror bir ustunini ham ko'rmaymiz. Yo'q. Hokazo. Qandoq qilib endi mana shu borliqni, bu koinotni o'zidan o'zi xoliqsiz yaralib qolishi mumkin? Demak, mana shu kabi holatlar endi bular tafsilotlar, dalillar asosida Allohga aql yurgizib iymon keltirish deyiladi. Ahli ilmga nisbatan endi ishlatiladigan xos holatlar. Ammo biz kabi avomunnasdan umumiy, ijmoliy iymon talab qilinadi xolos. Allohning borligi va birligiga ishonish, payg'ambarlariga, kitoblariga, farishtalarga va hokazo. Demak, bu iymon haqida qisqacha ma'lumot edi. Endi uchinchisi ehson haqida xabar beringlar. Ehsonni payg'ambar alayhissalotu vassalom ikkita martabasi borligini bizga bayon qildilar. Birinchi eng oliy martabasi bu mushohada maqomi hisoblanib, Allohni ko'rib turgandek ibodat qilmog'ingdir dedilar. Mushohada degani Allohni ko'rib turgandek mushohada qilish. Buning uchun har bir holatda, har bir harakatu sakanotda Allohni banda qalbi bilan his qilib turishligi mushohada maqomi deyiladi. Allohni ko'rib turgandek holatga banda mana shunday chiqadi, bu eng yuqori maqom hisoblanadi. U maqomni egallay olmasa-chi, deyilsa, unda sen uni ko'rmasang-da, u seni ko'rib turganligidir. Shuni his qilishliging, buni tasavvufda muroqaba maqomi deyiladi. Muroqaba Allohni kuzatib turuvchi ekanligini his qilish. Har bir ishda Allohni ko'ra olmasangiz, demak, har bir ishda Alloh sizni kuzatib turganligini his qilishingiz kerak bo'ladi. Bundan past maqom yo'q endi. Ehson martabasi hisoblanmaydi bundan pasti. Yo mushohada maqomiga erish kerak, ya bo'lmaganda muroqaba maqomiga erish kerak banda. Ana shunda ehson martabasiga erishgan hisoblanadi. Ehson martabasiga erishish uchun nima qilish kerak deyilsa, ehson martabasiga erishish uchun avvalo banda qalb ko'zini ochishga urinishi kerak. Qachon qalb ko'zini ocha olsagina o'shanda u ehson martabasiga erisha oladi. Agar qalb ko'zini ocholmasa, unda ehson martabasini umid qilmasa ham bo'ladi. Chunki insonda ikki xil ko'z bo'ladi. Biri tan ko'zi deyiladi. Bu bizni o'sha atrofimizdagi narsalarni ko'rishimiz uchun Alloh taolo bizga bergan a'zo ko'zimiz hisoblanadi. Bu bilan biz moddiy narsalarni ko'ramiz. Endi ma'naviy holatlar bor, ruhoniy holatlar bor. Uni bu ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi. Tan ko'zi unga ojizlik qiladi. Uni ruhiy, ma'naviy narsalarni ruhiy, ma'naviy ko'z bilan ko'rish kerak. U ko'zni qalb ko'zi deyiladi. U ko'pchilikda so'qir bo'ladi, ko'rmas bo'ladi. Uni biroz mujohada qilib, tirishib, shunga harakat qilib, mehnat qilib, banda u so'qir ko'zini ocha oladi. Albatta, Alloh tavfiq bersa. Uning uchun nima qilish kerak deyilsa, uning uchun bir hadisda kelgan ekan: agar sizlarni qalblaringiz poklanmasa, so'zlaringiz ham poklanmasa, qalb ko'zingiz ochilmaydi. Agar shularni poklay olsangiz, men eshitayotgan narsalarimni sizlar ham eshita olasizlar, degan mazmunda hadislari bor ekan. Ya'niki dunyo tashvishlari, hoyu havaslari, orzulari va hokazo kabi degan narsalar bilan avvalo qalbni chalg'itmaslik kerak ekan, bulg'amaslik kerak ekan. Qolaversa, og'zimizdan chiqadigan gap so'zlarda ham bekorchi molo, ya'ni so'zlardan tiyilishimiz kerak bo'lar ekan. Mana shunda inson qalbini poklaganligi, bu bilan qalb ko'zini ochishlikka yaqinlashgani bo'lar ekan. Qalbda dunyo orzu, hoyu havaslari bilan chalg'itmaslik, shu bilan bulg'amaslik, oxirat ishlari bilan ovora qilish, oxirat amallari bilan qalbni to'ldirish, obod qilish. Ikkinchisi, gapiradigan gap so'zda kerak emas. Bizni o'sha gapirilganda ajr savob berilmaydigan so'zlar bilan ovora qilmaslik, mashg'ul bo'lmaslik. Mana shu ikkisini qachon amalga oshira olsak, qalb poklanar ekan va o'sha qalb ko'zi sekin asta ochila boshlar ekan. Mana shunda inson, demak, ma'naviy ma'nodagi haqiqatlarni ko'ra oladi va shunga ergasha oladi. Bo'lmasam, unga ergasha olmaydi. To'rtinchi savol qiyomat haqida bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom qiyomatni
bilmasliklarini aytdilar. Shunda Jabroil alayhissalom uni demak alomatlari haqida so'radilar. Alomatlari qanday edi? Mana shunda payg'ambar alayhissalom ikkita holatni bayon qilib berdilar. Birinchi holat cho'ri o'z hojasini tug'ishini ko'rganingda dedilar. Bu borada ulamolarning juda ko'plab fikrlari bor. Qandoq qilib cho'ri o'zini hojasini tug'ishi mumkin deyilsa, bu kitoblar yozilgan paytda quldorlik tuzumi edi. O'sha o'zlarini holatlaridan kelib chiqib, shuni bayon qilishgan. Aytishadiki, ba'zi holatlarda kishi u paytlarda o'sha quldorlik tuzumi bo'lganligi, urushlar, kofir yurtlarga hujumlar va hokazolar bo'lganda asirga tushganlar qul hisoblangan. Ayollar cho'ri bo'lgan, bozorlarda demak sotilgan, bir kishi sotib olsa o'zi cho'ridek undan foydalangan, vaqt kelib undan tug'ishi ham mumkin bo'lgan. Mana shunda agar tug'ishi bilan demak u ayol endi ozod bo'lib ketishi kerak. Islom ta'limotlarida shu. Xo'jayinidan bir cho'ri tug'adigan bo'lsa, shu tug'ishligi bolasi unga xo'jayin bo'lishi mumkin emas-da. Islom mana shu narsani shart qo'ygan. Cho'ri bo'lib xo'jayiniga tug'ib berdimi? Mana shu tug'ib berganligi sababli endi ozod bo'lishi shart. Xo'jayin shuni majburiyatiga, uni Islom xo'jayinni zimmasiga shu narsani majburiyat qilib yuklagan. Shu kabi holatlarni bayon qilishgan, lekin shu aytilgan gaplar ichidagi eng to'g'rirog'i ba'zi ulamolar shularni barchasiga raddiya bildirib, bular hammasi o'tib ketgan ishlar. Bo'lib o'tdi mana bizgacha, lekin hali qiyomat bo'lgani yo'q. Bu yerda qiyomatning alomatlari haqida gapirilyapti deyishib, u davrdagi ulamolarni shu hadisniga bildirgan fikrlari, sharhlarini rad qilishganda aytishgan, bu yerda qiyomatga yaqin oqibatsiz insonlarni ko'payib ketishligini, gunoh ma'siyatlarga berilib ketishliklarini hisobga olib, farzandlarini ota-onalariga oq bo'lishliklari haqida gap ketyapti. Xuddiki xo'jayin o'zini cho'risiga qanday muomala qilsa, ota-onasiga farzandlar mana shunday muomala qilishib, oq bo'lib qolishliklari haqida gap ketyapti deyishgan va mana shu gap eng to'g'riroq gap. Chunki bugungi kunda quldorlik tuzumi yo'q bo'lgan paytda biz aynan mana shu kabi holatlarni ko'pik guvohi bo'lib turibmiz. Farzandlar ota-onasiga xuddi qullardek, cho'rilariga muomala qilgandek muomala qilib tashlashadi. Bu farzandlarini o'sha ota-onalariga oq bo'lishlik holatlari gunohi kabira hisoblanadi. Ota-ona "men seni oq qildim" deyishligi shart emas. Farzand shu ishni qilib qo'ysa bo'ldi. Ota-ona qalbi ranjidimi? Shu oq bo'lgani hisoblanadi. Ya'niki oq bo'ldi degani gunoh kabirani kasb qildi degani. Uni faqat tavba yuvadi. Ikkinchisi yalangoyoq, yalang'och, kambag'al, kiyimi yo'q cho'ponlarni, qo'ychivonlarni bino qurishda kim o'zarga o'ynashlarini ko'rganingda dedilar. Buni bir qismini biz Dubayda ko'rdik desak bo'ladi. Asli bular arablar qo'y o'sha boqib yurgan cho'ponlar hisoblanadi. Tegi aslida. Mana bular umuman keraksiz puli ko'payib ketganligidan bir muddatda keraksiz narsada kim o'zaro o'ynashyapti. Eng baland osmonopar binolarni qurishdi. Qirg'oqdan nariga betiga o'tsa, musulmonlar ochlikdan qorni shishib o'lyapti. Bitta imoratni ochish uchun 5 daqiqa ichida 20 million dollarni havoga sarflashadi, fayerverk qilib. Mana shu kabi holatlarni, demak, bundan tushunsak bo'ladi. Ana keyin u ketdi. Biroz muddat o'tdi. Ba'zi rivoyatlarda biror soat deyilgan, ba'zi rivoyatlarda 3 kun deyilgan. Muhimi biroz muddat o'tdi, keyin payg'ambar azizotsalom Hazrat Umarni chaqirib, bu savol soruvchi soilni kimligini bilasanmi deganlarida ular ham o'zlaricha taxminlar qilishgan, lekin haqiqiy javobni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlariga qoldirishgan. Alloh va Rasuli biluvchiroq deb odob bilan javob berganlar. Ana shunda payg'ambar azizotsalom shu qissaga eng muhim xulosa bilan nuqta qo'yganlar. Bu Jabroildir. Sizlarga diningizni o'rgatgani keldilar. Shuning uchun ayni mana shu rivoyatni qayta-qayta har kuni o'qishligimiz kerak. Chunki bunda bizni dinimiz mukammal ado qilingan, mukammal ko'rsatib bayon qilib berilgan. Birorta joyi qolib ketmagan. Shuning uchun ulamolar inson
jasaddan va ruhdan tarkib topgani kabi islom ham xuddi shunaqa jasad va ruhdan tarkib topgan deyishadi. Shu hadisdan olib aytishadi. Islomning jasadi bu iymoni va islomidir deyishadi. Kishi iymon keltirmasa musulmon bo'la olmaydi. Iymon keltirib islom arkonlariga amal qilmasa iymoni mukammal bo'la olmaydi. Islom arkonlariga amal qilsa-yu, lekin ihson martabasiga erishmasa-chi? O'sha ibodatlarida Allohni ko'rib turgandek holatga chiqa olmasa-chi? U haykaldek qoladi. Joni yo'q, ruhi yo'q, bir haykaldek surati bor, sirati yo'q holatda qolar ekan. Shuning uchun ham ulamolar mana shu